أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعالى بتمس تجمس حم صنوات بوزن. بيع بارمز جه مكمل بابا تمام صلوات درولار بوزن. بعدين كه سورة سن فازيلة وش كين نملا ديل جانا أوزبكشة ده. وش لان أقيمز. Abu Durdo raziyallahu anhu da rivayet kılınan Nabi sallallahu aleyhi ve sellem kim Hak surasının avvalki 10 ayetini yodlasa Daccal'dan saklanadı dediler. Müslim, Abu Davud ve Tirmizi rivayet kılganlar. Tirmizinin lafzı da kim Hak surasının avvalden 3 ayetini okusa Daccal'nin fitnesinden saklanadı deyilgen. Boshqa bir rivoyatda Qahf kim Qahf surasini oxiridan yodlasa Dajjoldan saqlanadi deyilgan. Abu Said radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadi. Nabi sallallohu alayhi vasallam kim Qahf surasini juma kechada qiroat qilsa unga ikki juma orasida nur ziyo sochadi dedilar. Ya'ni kecha qilish kerak edi. Boshqa nusxada u bilan Baytul Atiq orasicha nur ziyo sochadi deyilgan. Hokim va Bayhaqiylar rivoyat qilganlar. Ushbu hadis sharifini dalil qilib, ko'pchilik juma kuni Qahf surasini qiroat qilishni odat qilib olgan. Imom Shofiy rahmatulloh alayh Qahf surasini juma kuni qiroat qilish mandub deganlar. Qahf surasi haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir qancha hadis sharif rivoyat qilingan. Ulardan ba'zilarini eslab o'tsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Imom Buxoriy, Imom Muslim va Imom Ahmadlar rivoyat qilgan hadisda Abu Ishoq quyidagilarni aytadilar. Al-Barrosning quyidagilarni aytayotganini eshitdim. Bir kishi Qahf surasini o'qidi. Hovlida hayvon bor edi. Hayvon bezovta bo'la boshladi. Odam qaratsa uni bulut o'rab turibdi. Bo'lgan hodisani Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytib bergan edi u zot. Ey falonchi, o'qiyver. U Qur'on tilovati uchun tushgan sakinadir dedilar. Hofiz Abu Bakr ibn Murdaveh ibn Umar radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim Qahf surasini juma kuni o'qisa, qiyomat kuni uning qadami ostidan nur chiqib, osmon falakni yoritadi va uning ikki juma orasida xatolar kechiriladi deganlar. Shu ma'noda bir-birini qo'llab-quvvatlovchi hadislar anchagina kelgan. Qahf surasini o'rganib chiqqanimizdan keyin bu suraning tez-tez o'qib turishga targ'ib etuvchi hadislarning ahamiyatini yana ham ko'proq tushunamiz. Chunki bu sura-i karimada har bir inson hayot davomida uchrashi mumkin bo'lgan fitnalar, mol dunyo ishqi, dunyo hodisalari va boshqa fitnalar haqida ulardan chetlashish zarurligi xususida bahs yuritiladi. Demak, har bir inson mazkur fitnalardan omon yurish uchun ushbu hadis shariflarga amal qilib, har kuni Qahf surasini avvaldan 10 oyati, har juma avvalidan oxirigacha tadabbur va ila tilovat etib turishi o'ziga vazifa qilib olsa juda ham yaxshi bo'ladi. Hadis va hayot kitobida Shayx Muhammad Solihda. Xullas bu Qahf surasi hayotimiz uchun fitnalardan omonda saqlaydigan bir sura ekan. Bu fitna u surani faqat tadabbur deyaptiki, tadabbur qilib o'qishda tushunib o'qish kerak ekan va tushunib o'shanga amal ham qilish kerak edi. Bizda faqat o'qib olamiz, u Qur'on qiroatdan iborat deb o'ylaymizda, faqat o'qishdan, chiroyli o'qishdan emas Qur'on. Qur'on bu ko'plar aytyapti, nimalarda bir buva aytdi. Boshqalar aytyapti, Qur'on qonun, musulmonlarni qonuni. Qur'on xuddi konstitutsiyada deb aytdi, to'g'rimi?
Şimdi o şey Kahf surasını açıp Kahf surasının kan nimal edipti. Hani de akıl Daccal'de fitnesine omanda bulamız. Nime geçe anışımız gereği, nime kendi roya kılışımız gereği. Ona Kahf surası. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dedi. Birinci ayet de okuyunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Uz bandasike kitap nazil etken ve onda hiçbir iyilik kılmagan Allah'a hamd bolsun. Kör yapsın uz bandasike kitob nozil etgan va unda hech bir egrilik qilmagan Allohga hamd bo'lsin. Uni to'g'ri qilgan. O'z huzurida huzuridan bo'ladigan shiddatli azobdan ogohlantiradigan, yaxshi amallarni qiladigan mu'minlarga ularga go'zal ajr bo'lishini bashoratini beradigan qilgan zotga bu ikinci oyat. Doğru kıladigan, o'z huzurida bo'ladigan shiddatli azobdan ogohlantiradigan, yaxshi amallarni qiladigan mu'minlarga ularga go'zal ajr nima degan zotga. Ajr bo'lish bashoratini beradigan qilgan zotga. Mana shunday qilib ular u ajrda abadiy qoluvchilardir va Alloh o'ziga bola tutdi deganlarni ogohlantirish uchun beshinchi oyat na ularning va na ota bobolarining bu haqda ilmi yo'qdir. Og'izlaridan chiqadigan so'z qanday ham og'ir, ular yolg'ondan boshqani aytmaslar. Oltinchi, ular bu so'zga iymon keltirmasalar, ehtimol ularning ortidan ta'assuf ila o'zini halok etmoqchi bo'larsan. Biz yer yuzidagi narsalarni ularning qaysilari go'zalroq amal qilishni sinash uchun zebu ziynat qilib qo'yganmiz. Biz yer yuzidagi narsalarni ularning qaysilari go'zalroq amal qilishni sinash uchun zebu ziynat qilib qo'yganmiz. Albatta biz uning yuzidagi narsalarni qup-quruq tuproqqa aylantirguvchimiz. Qahf va bitik egalarini bizning ajoyib oyat belgilarimizdan deb o'yladingmi? Qachon yigitlar qahfdan, qahf degani g'or degani, qahfdan joy olganlarni, g'ordan joy olganlar. Ey Robbimiz, bizga o'z huzuringdan rahmat bergin va ishimizni o'zing to'g'irlagin dedilar. Mana shu 10 oyatda aytsa, Dajjolni nimasidan omonda bo'layekanda, qarang. Fitnasidan omonda bo'layekanmiz hammamiz. Endi u bunga amal ham qilishimiz kerak. Amal qilmasak befoyda, faqat Allohdan so'rashimiz kerakda. Amal qilishimiz kerak ekan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shu Qahf surasi haqida aytdim.